Avvalambor assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, aziz vatandoshlar, o'zlaringiz ko'rib turibsizlar, internetda hozirgi holatda nima gap so'zlar, qanaqa Murod akam haqida nima bo'ldi? Patronga xuloq xolasa hammasini video qilib chiqaramiz do'stlar. Sizlarga tushuntirib, nima bo'lgan, qanaqa bo'lgan, har xil gap so'zlariga ahamiyat bermanglar. O'zlarini o'zlari gapirib qo'yishi bunaqa uzr so'rashda bilishadi. O'shaning uchun har xil narsalarga hayollarini buzmasdan chiroyli o'zlaringiz fikrlaring bilan bo'lib duo qilib turinglar. Ulug' ayyom kunida sizlar duolaring mushkulini oson qiladi, oxiratlar obod bo'lsin. Ulug' ayyom kunlarida. Yani shuni aytmoqchiman, xorijiy davlatlarda, Tojikiston, Qirg'iziston, Turkmaniston, har xil davlatlardan bizga yozib turgan akalar, Alloh rozi bo'lsin. Har bittamizning boshimizda bor narsa bu. Mushkulimiz oson qilsin. Duo qilib turinglar, rahmat sizlarga. Sağ olun, salamet olun.